Qaniydi odamzod qo'lidan kelsa. Abadiy etolsa sening umringni, roziman, onajon, iloji bo'lsa, senga qo'shib bersa mening umrimni. Kechalari aytgan allang hurmati 100 yillik umrimni bag'ishlasam kam. Ko'chirsam qalbingga qalbimning kuchin, qarzim uzilmasdan qolar shunda ham. Mabodo bo'lsaydim zo'r haykaltarosh, senga yuragimdan yasardim haykal. Yo agar bo'lsaydim mo'yqalam naqqosh, surating chizardim berib ming sayqal. Onajon, sochingga oralabdi oq, ol mening sochlarim qoralarini. Tishlaring tushibdi, xo'rsinma biroq, ol mening tishlarim saralarini. Xiralashib qolmish ko'zlaringda nur, ko'zlarim nurini olgin, onajon. Roziman xizmating qilsam bir umr, yuragim qo'rini olgin, onajon. Qabul et, onajon, yurak so'zimni, senga bag'ishladim, senga azizam. Nainki so'zimni, balki o'zimni senga bag'ishladim, ey nuri diydam. Onajonlarimiz baxtimizga doimo sog' omon bo'lishsin.